Bir kambag'al dehqon bozordan eşek sotib oldi. Eşeğini sotib olib uyga olib kelibdi-yu, eşeğini daraxtga baylab qo'yish uchun haligi dehqonni arqoni yo'q ekan. Uyini qidirsa, uydan ham arqon topolmadi. Nima qilishini bilmay sarson bo'lib turganda qo'shnisi chiqib qopti. Ya qo'shni, nima qilyapsiz deb savol berganda, shunaqa eşeğim, yangi eşek olgandim. Şu eşeğini baylagan arqon topolmayapman desa, xohlasangiz bir maslahat berishim mumkin. Arqonim bo'lganda berardim, lekin menda ham arqon yo'q. Lekin bitta maslahat berishim mumkin debdi. Xo'p, qana maslahat ekan desa, dehqon ali qo'shnisi aytibdiki, qo'lingizni eşeğini bo'ynidan arqonni o'tkazgandaqa qilib, o'tkazib, xuddi bog'lagandek taassurot qoldirish uchun xuddi bog'lagandaqa qilasiz. Shunda eşeği joyidan jilmaydi debdi qo'shnisi. Ha, xo'p debdi-yu. Haligi dehqon qo'lini eşeğini bo'ynidan o'tkazib, xuddi baylagandaqa harakat qildi. Keyin uyga kirib ketibdi. Ertasi kuni ertalab chiqsa, eşeği joyida turganmish. Hayron bo'lib, taajjublanib, eşeğiga minibdi-da, yurmoqchi bo'lsa, eşeği yurmabdi, joyidan umuman siljimabdi. Keyin nima qilishini bilmasdan qo'shnisini, haligi kecha maslahat bergan qo'shnini oldiga kiribdi. Eşeğim joyidan jilmayapti-ku, desa, ha, bo'yniga baylagan arqoningizni yechdingizmi debdi. Ha, eshitdim, baylamaganman-ku, nimani yechaman, desa, ha, u sizni xayolingizda baylamagansiz. Ha, u eşek bo'lsa, baylab yegan deb o'ylab turibdi, borib arqonni yechsangiz keyin yuradi debdi. Chunki eşek o'rganib qolgan debdi. Chunki eşek bo'ynidan baylashga o'rgangan, baylaganga o'xshatib yeganingiz uchun ham o'shuning uchun turaveradi. Desa, keyin haligi dehqon borib arqonni yechgandaqa harakat qilib, keyin eşeğini yurg'izsa, eşeği yurib ketibdi. Xo'p, endi bu hikoyamizdan olinadigan xulosa nima? Biz ham xuddi shunaqa, insonlar ham odatlariga xuddi shunaqa baylangan. Odatlar ko'p, bema'ni odatlarimiz juda ham ko'p. Endi misol uchun qanaqa? Xo'p, to'y qiladigan bo'lsa, charlar qiladi. Ota ko'rdi, qiz ko'rdi. Keyin kelin ketgandan keyin orqasidan 40 kungacha ziyofat jo'nat. Ismi kiyganlari, keyin ismi kiymaganlari qancha? Keyin yana xo'p, birortasi olamdan o'tsa deylik, olamdan o'tib olsa, xo'p, payshanba, dushanba deydi. 20, 40 qor yog'di, do'l yog'di. Hayron qolasiz. Axir biz insonmiz-ku, Alloh bizga aql bergan. Shu ishlarni, shu bema'ni odatlarimizni qilayotgan odamlardan nimaga shu ishni qilyapsan deb so'rasangiz, hoyna-hoy shunaqa javob berish mumkin. Ha, hamma shunaqa qilyapti-ku. Endi odatda, eskilardan qolgan odatda, ha, xo'p, Alloh bizga miya berdi, aql berdi. Aql bilan ish qilmaydigan bo'lsak, o'sha eshakdan nima farqimiz qoladi, to'g'rimi? Eshakka o'xshab yashamasligimiz kerak hikoyadan xullas.